Mana maşın dudası. Büyük maşın da maşın da zakas kendi. Maşın dudası. Dört silindir. Samarkand çıkın olur. Depoda rüpler bu. Saka diskalar da. Bunu anakmayın, hoş adamlar indir var. Boho. Boho. Bak bir dakika. Manik. Manik tur. Manik tur. Mana shafi anavi, tak mana shu shuni egasi, mana shu mashina egasi. Galavagan. Rolls-Royce. Mana mashina dodasi, mashina dodasi Rolls-Royce. Ben motion digalar, mana motion digalar, Rolls Royce digalar. Boho, motion'ın neşe ot küçük ege? Motion 150 ot küçük ege. Ben telemem gibiyim. Telemem gibiyim. Telemem gibiyim. Telemem gibiyim. Aslında zakas koskirdi motion'un, tüyüce. Motion, Rolls Royce. Akamız bilan siz tanıştırayapsız. Angor'da to'yxonani reklama qilyapti. Assalomu alaykum. Asl Surxon YouTube kanali a'zolari. Avvalambor sog'lik omonlik bo'lsin barchalaringizga. Bugun mana shu Angor tumanimizda joylashgan Farizoda tantanalar saroyi sizlarning xizmatlaringizda. Xudo xolasa kim qanaqa bir ba'zan to'y tantanalar o'tkazaman desa bemalol kelib murojaat qilishlari mumkin. Bu Angor tumanimizda to'yxonani boshqarayotgan Otabek akamizga kelib murojaat qilsalaringiz, sizlarga sifatli va o'zlaringiz xohlagan deb qilib chiroyli qilib vaznlaringizni xohlasalaringiz, xohlagan turdagi mashin xizmatlari bor. Qolaversa studiyalarimiz bor. Kamerachilarimiz xohlagan turdagi kamerachilarimiz bor, studiyalarimiz bor. Sizda o'zingizni imkoniyatingizga qarab mana shu to'yxona chiroyli qilib ba'zilaringizga o'tkazib beradi. Bu to'yxonada eng zo'r qulay tomoni chiroyli. Qulay tomoni siz xohlaganday tarzda o'tkazib berishi. Ham qulay tomoni sizlar uchun siz xohlagan san'atkorlarni olib kelib bera oladi. Siz xohlagan operatorlar, studiyalar kelib xizmat qiladi. Mana shu to'yxonada biz ham xizmatdamiz. Mana shu to'yxonada hozirgi kunda to'ylarda boshlovchilik qilamiz. Ismim Sherali, familiyam Jo'rayev. Kimning qanaqa xizmatlari bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilishlari mumkin. Nomerlar ekraningizda. Asl Surxon YouTube kanaliga mana bugun mana shu Farizoda to'yxonamizga tashrif buyurgan ekan. Rahmat aytamiz. Bizni telefonlarimiz ekraningizda. Ekraningizda. Chiroyli qilib yoritib beramiz. Mana shu telefonlarimiz ekranlaringizda yoritiladi hamda sizni eng mana shu baxtli onlaringizni chiroyli qilib va sifatli qilib o'tkazib berish xohlaymiz va mana shu xalqimizga xizmatimiz sig'sa degan umiddamiz. Yana bir bor rahmat barchalaringizga. Bemalol kelib murojaat qilishlaringiz mumkin.